Ve biz elbette Bellingham'ni tabriklashimiz kerak. Jude Bellingham bitta gol fenomenal urdi. Onu Zidane bilan taqqoslashga to'g'ri kelyapti. Ancelotti o'yindan keyin Zidane bilan taqqoslashga juda to'g'ri baho berdi. Texnik jihatdan Zidane ustun dedi, lekin jarima maydonchasi ichida haqiqatan Bellingham boshqacharoq edi. Bellingham jarima maydonchasi ichida xavfli, u hujumchi ampluasida ham o'ynayapti. To'puralar bastida haddan tashqari oldinga chiqib ketdi. Obikdan ham, Mayaraldan ham, yana kim bor edi? Marata ham bor edi. Bunday qarasa, Realning sobiq akademiyasidan chiqqan futbolchilari sobiq futbolchilar ekan.